Tezkor xabar O'zbekistonda vaksina 356 ming. Assalomu alaykum. Tezkor xabar va yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, video ostida bir dona like tugmachasini bosib qo'yib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. 11 sentyabr kuni tunda O'zbekistonda Germaniyadan Covax doirasida 356 ming doza AstraZeneca vaksinasi olib kelindi. Bu haqda Sog'liqni saqlash vazirligi xabar berdi. Ayni kungacha mamlakatda jami 16.600.174 dona vaksinadan foydalanilib, to'liq emlangan fuqarolar 3.022.789 nafarni tashkil qilmoqda deyiladi xabarda.